Mehmet Akif Ersoyning Istiqlol marshini o'zbekistonlik shoir va jurnalist Nazira Boymurodova turk tilidan o'zbek tiliga o'girdi va o'qidi. Qo'rqma, so'nmas shafaqlarda mavjlangan bayroq. So'nmaguncha yurtimdagi eng so'nggi o'choq. U mening millatimning yulduzidir porlayajak. U mening millatimning yulduzi harchoq. Qurboning bo'layin, yuz burma ey nozli hilol. Qahramon irqimga bir tabassum kelmasin malol. Yo'qsa sen uchun to'kilgan qonlarim bo'lmas halol. Unutma, millat haqqi, millatningdir istiqlol. Men azaldan beri hur yashadim, hur yasharman. Qaysi noqis menga zanjir bog'larmish, shosharman. Quturgan sel kabiman, kishanimni chaynab tosharman. Qo'porib tog'larni, to'siqlardan qo'rqmay osharman. Mayli, oro kirsin g'arb joniga zirhli devorlar. Mening iymon to'la ko'ksimda balogardonim bor. Buyuksan, qo'rqma, qanday qilib iymoning bo'g'ar. Bittagina tishi qolgan madaniyat jonivor. Birodar, yurtimga nomardlarni yo'latma zinhor. Qurbon qil ko'ksingni, to'xtasin bu bosqin va ozor. Yetib kelgay senga haqning va'da qilgan kunlari. Kim bilsin, balki erta, balki undan da tezroq. Bosgan yerlaringni oddiy tuproq deb kechma tani. Duo qil yerda yotgan minglarcha kafansizlarni. Sen shahid o'g'lisan, ranjitma, gunohdir otangni. Dunyoni bersa-da sotmagin shu aziz vatanni. Bu jannat o'lka uchun kim jonin qilmas fido. Shahidlar qaynab toshar, tuprog'in siqsang nogoh. Jonim, borim, jononimni olsa ham yolg'iz Xudo. Judo qilmasin vatandin, bo'lurman so'zsiz ado. Ruhimning sendan iloho bordir yolg'iz o'tinchi. Bosmasin sajdagohim nomahramning oyog'i. Dinimning tosh tamali, shohidi bu azonlar. Vatanimning bag'rida yangrasin mangu sasi. O'sha on kafanimdan hayqirar jonsiz tanim. O'sha on sajda qilgay bor bo'lsa qabr toshim. O'sha on jarohatim poklagay qonli yoshim. O'sha on yuksalarman, arshga tegar balki boshim. Shafaqlar misoli sen ham jilvalan ey shonli hilol. Ortiq yo'lingda to'kilgan qonlarimiz bo'lsin halol. Senga ham, irqimga ham mangu kelmasin zavol. Haqqidir hur yashagan bayrog'imning istiqlol. Haqqidir haqqi bo'lgan millatimning istiqlol.